Bugungi kunda o'quvchilar diqqati juda tez chalg'iydi. Oddiy savol-javob yoki an'anaviy metodlar yordamida diqqatni uzoq vaqt ushlab tura olmaymiz. Shu sababli men interaktiv metodlardan foydalanaman. Ushbu o'yinda oshxona jihozlari joylashtirilgan. O'quvchi yoki talabalarimiz aynan bu jihozlardan buyumlardan birini tanlashadi va siz tomonidan yozilgan qiziqarli savollarga javob berishadi. Bu oddiy usul emas, bu qiziqish, kutilmaganlik va ishtirok hissini uyg'otuvchi usul. O'quvchilar tanlashadi va qaror qabul qilishadi va shu jarayonda ular passiv emas, aktiv ishtirokchiga aylanishadi. Men bu metodni nafaqat oshxona mavzusida, balki boshqa fan va mavzularda ishlatishingizni tavsiya beraman. Ushbu metodni ishlatish uchun kompyuterdan foydalanamiz. Kompyutersiz iloji yo'q, chunki berilgan faylni o'zimizni biror bir alohida bir papketda buni saqlab olishimiz kerak yoki ishchi dastur, ya'ni o'sha kompyuterni oldidagi o'sha ekran bo'ladi. O'sha ekranda o'zingizga saqlab olib, keyin faylni ochib, ichida siz yozishingiz kerak bo'lgan o'sha joylarida savollar, qiziqarli qanaqadir topshiriqlar yoki bonuslar bo'lishi mumkin. Qandaydir masalalar bo'lishi mumkin va o'zingizni faningizga, mavzuyingizga mos qilib topshiriqlarni joylashtirib yozib chiqasiz. Va bu yerda boshqa hech narsani o'zgartirish kerak emas, chunki keyinchalik bu usul ishlamay qolishi mumkin. Agar sizda bu buyumlarga mos bo'lgan savollar juda ko'p bo'lmasa, unda bonuslar yoki qanaqadir shartlar bilan bu o'sha o'yinni to'ldirishingiz mumkin. Hop, yozib bo'lganingizdan keyin saqlaysiz va slide-show bo'limiga o'tib, bu yerdan from beginning tugmasi orqali ekranni katta qilib, ya'ni umumiy slide-show rejimiga qo'yib buni ishlatamiz va strelka bo'ylab biz harakatlanamiz. Birinchi slaydda strelka ustiga bosamiz va ma'lum bir sekund orasida sizga har bitta buyumlar ko'rinadi va oxirgi buyum ko'ringandan keyin tanlov qilinadi. Agar biror bir buyum, masalan choynak yoki pichoq tanlanadigan bo'lsa, o'sha ustiga bir marta bosiladi. O'quvchilar savolga javob bergandan keyin yana o'sha ko'rsatilgan ishora strelka bo'ylab asosiy oshxona ro'yxatiga qaytib olamiz va shu tartibda bu usuldan foydalanamiz. Bu usul sizga yoqqan bo'lsa, kommentariyada izoh qoldiring va sizda qandaydir takliflar bo'lsa, albatta uni ham yozing.